646 ot kuchiga ega, zapas qo'di esa 770 km. Deyarli barcha narsani ana shu monitordan boshqarsangiz bo'ladi. Boy aytib o'tganimdek, oldidagi mana bu joyda o'zingiz istagan yozuvni yoki istagan shaklni chiqarishingiz mumkin. Buni tashqaridan ochish imkoni yo'q ekan, faqat monitordan ochasizlar. Buni tashqari oldida shader display bor. Oldingi labovoyga, ya'ni shofyor tarafga kerakli ma'lumotlarni uzatib turadi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Iloji boricha bu videoni diqqat bilan ko'rishingizni maslahat beraman, chunki bugungi obzorimizda Geely avtomobil kompaniyasining yana bir brendi Zeekr 007 haqida bo'ladi. Ushbu avtomobilimiz dual motor hisoblanib, batareya sig'imi 475 kWtga ega va 646 ot kuchiga ega. Zapas qo'di esa 770 km. Oldidagi o'zini chiroqlariga, LED chiroqlariga e'tibor berasizlar. Mana bu joyda Zeekr Stargate texnologiyasi ishlatilgan. Bu joyda o'zingizlar xohlagan yozuvingizni yoki smayliklar bo'ladimi, xohlagan narsalarni chiqarsangiz bo'ladi. Va kapot qismiga e'tibor beramiz. Kapot qismida bu yerda deyarli hech narsa yo'q. Mana bu yerda bitta latoka bor. Bu yoqqa bemalol o'zini zaryadkasini solib qo'ysangiz bo'ladi. Tepadagi mana bu narsaga ko'pchilik qiziqishi mumkin. Bu lidar sistemasi deyiladi. Lidar sistemasi asosan masofani o'lchashga ishlatiladi. Bunda oldindagi avtomobillar bilan bo'lgan masofani o'lchashda ishlatiladi. Undan tashqari 360 kameraga ega kamera, bu yerda ham kamera bor. Baloniga keladigan bo'lsak, 245/45R19 Michelin balonlar taqilgan. Endi ichki qismiga o'tamiz. Birinchi navbatda avtomobil saloniga o'tirgandan keyin albatta tom qismiga, patolok qismiga va mana bu stoykalarga e'tibor beramiz. Mikrofibrali barxitdan ishlangan. Patolok qismi esa ko'rib turganingizdek, polni panorama. Lyuki yo'q, ochilmaydi. Sideniyalarga keladigan bo'lsak, nappa eko kojadan tikilgan. Ventilyatsiya, abogrev, massaj, hamma narsasi bor. Rul haqida gapiradigan bo'lsak, ortiqcha gapga hojat yo'q. Adaptivni kruiz kontrol, polosa udержания, multimedia, bu gaplar ushbu avtomobil uchun ortiqcha, chunki barcha funksiyalari bor. 15 dyumli o'zini katta monitoriga ega, avtomobildagi deyarli barcha narsalar mana shu monitor orqali boshqariladi. Hattoki mana bu bakovoylarni ochib yopish ham, bagajini ochib yopish ham, ko'rib turganingizdek mana bagaji ham ochildi. Bemalol yopib qo'ysangiz bo'ladi, yana qaytib. Mana bu joyda zaryadka qilish joyini ham ochib yopsangiz bo'ladi. Bakovoylarni qaytib ochib qo'yamiz. Deyarli barcha narsani mana shu monitordan boshqarsangiz bo'ladi. Boy aytib o'tganimdek, oldidagi mana bu joyda o'zingiz istagan yozuvni yoki istagan shaklni chiqarishingiz mumkin. Mana ko'rsangiz bo'ladi, olov shakli. Undan tashqari mana bunaqangi smayliklarni ham chiqarsangiz bo'ladi. Har xil qo'l ishoralarini ham chiqarsangiz bo'ladi. Ni hao, geyge jihui ran wo xian guo ba. Xiexie. Undan tashqari o'zingiz xohlagan so'zni ham yozishingiz mumkin. Misol uchun men o'zimni ismimni yozaman. Mana ko'rib turganingizdek, oldi faralarda mana shu yozuv chiqadi. Audio sistemasiga keladigan bo'lsak, Zeekr brendi ostida ishlab chiqarilgan 20 bitta dinamik o'rnatilgan avtomobil saloniga. Undan tashqari har doimgidek 2 ta bezprovodnoy zaryadka, bar qismida esa ochilib yopiladigan 2 ta podstakanchik uchun joy. Mana bu joyga ham telefonni yoki boshqa narsa nimadir kerakli narsani solib qo'ysangiz bo'ladi va bar qismi. Bar qismiga ham e'tibor berasiz, ichi anchagina keng. Mana bu joyda 2 ta zaryadchik uchun joy qoldirilgan. Bittasi 60 vatli, bittasi 27 vatli. Eng qizig'i o'rtoqlar, salonda mana bu joyda bardachok bo'ladi. Mana shu joyi ochish o'zini anchagina, shaxsan men o'zim ancha vaqt qidirdim. Buni
hatto ki shuni ochishi ham monitor g'ulab qo'yishgan ekan. Mana bu joyda bitta knopkasi bor. Bosamiz. Mana o'zi ochiladi. Buni tashqaridan ochish imkoni yo'q ekan. Faqat monitordan ochasizlar. Va undan tashqari salon patologdagi chiroqlar ham mana sensorni ikki xil holatda yonadi. Bittasi sariq, bittasi oq. Bu yoq qismida ham xuddi shunaqa. Mana hech qanaqa knopka yo'q. Sensorni ikki xil holatda yonyapti. Sovutish va isitish tizimlari, konditsioner, pechka. Bular ham albatta monitor orqali. Buni menga yoqqan tarafi shu bo'ldiki, mana monitorda ko'rib turibsizlar. Yo'nalishini o'zingizlar xohlaganingizcha belgilasangiz bo'lar ekan. Misol uchun mana qanaqa holatda chiqayotgani ko'rinib turibdi. Xohlasangiz bunaqa pastga qilib qo'yasizlar. Xohlasangiz yonga, xohlasangiz tepaga, xohlasangiz uyo tarafga va har bitta tarafi o'zini alohida belgilasangiz bo'ladi. Bu mana o'ng tarafiki, bu esa monitor tepasida, bu mana shofyor tarafdagi. Yo'nalishni bemalol o'zingiz belgilashingiz mumkin. Bu shofyorlar uchun anchagina qulay. Bundan tashqari graduslarni ham bemalol o'zingiz belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Bu avtomobilni Skorsk uradigan joyi. Bu avtomobil albatta avtomat korobka hisoblanadi. Undan tashqari boshqa bir avtomobillarda BYD-larda misol uchun mana bu yerda qanaqadir richagi bo'ladi yoki shaybasi bo'ladi. Bunda esa o'ng tarafdagi mana gitaraga qo'yishgan ekan. Parkovka va undan tashqari PRND oldinga, orqaga neytral yurish uchun mana bu gitaradan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari oldida HDR display bor. Oldingi labovoyga, ya'ni shofyor tarafga kerakli ma'lumotlarni uzatib turadi. Salon osvetleniyasiga ham alohida e'tibor berishingizni xohlagan bo'lardim. Mana bu joylarda hozir ko'k rangda yonib turibdi. Buni o'zingizlar xohlagancha o'zgartirib olishingiz mumkin. Bu ham albatta monitordan mana xohlagan rangingizga qo'yishingiz mumkin. Xohlasangiz qizil, sariq, yashil, ko'k bu yog'i pushtirang qilishingiz mumkin. Undan tashqari o'zgarib turadigan holatda ham qilishingiz mumkin. Bu albatta tungi vaqtda harakatlanganingizda, ya'ni qorong'ida mashinaning ichida o'ziga yarasha chiroyli, приятный atmosfera berib turadi. Xullas, o'rtoqlar ko'rib turganingizdek, mashina ideal darajada ishlangan. Hamma narsasi joy-joyida, faqat bilmadim, buni kamchilik desa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shaxsan men o'zimga ozgina noqulaylik tug'dirdi. Avarinka. Avarinka chiroqlari mana tepada joylashgan ekan. Bu endi harakatlanib ketayotgan paytda bir qanaqadir avariyali situatsiya sodir bo'lgan paytda yoki reski to'xtashingiz kerak bo'lgan paytda buni qidirib qolishingiz mumkin. Buni bilmadim, ideyasini bizda Nexia 3 dan o'g'irlashganmi, Nexia 3 da bilsanglar, u ham shofyorga noqulay taraf, bu o'ng tarafga joylashtirilgan bo'ladi. Bilmadim, endi balki kimgadir qulaydir, kimgadir noqulaydir. Albatta, bu bitta kamchiligini ham aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Va obzor oxirida shu narsani aytib o'tmoqchiman. Ushbu avtomobilning narxini o'zingizlar taxmin qilib ko'ringlar. Qanchaga sotib olgan bo'lardingizlar? Nech pulga arziydi shu mashina? O'zingizlarning fikrlaringizni, agar narxini biladiganlar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirsanglar bo'ladi. Ushbu avtomobil hozirgi kunda China Motors kompaniyasida sotuvda mavjud. Bemalol kelib, ko'rib, xarid qilsanglar bo'ladi. To'liq ma'lumot uchun esa pastda har doimgidek raqamlar qoldirganmiz. 71-244-77 raqamlari bor aloqa markazimiz. Telefon qilsanglar, sotuv menejerlarimiz to'liq ma'lumot berishadi. Narxlari va texnik parametrlari haqida.